Maqsad qo'yiladi, nima bo'lganda ham erishish kerak, bu juda yam yaxshi, undaydigan narsa. Lekin o'sha fiziologik strukturasidan, fizik strukturasidan, psixik strukturasidan, psixologik strukturasidan judayam ortig'i bizani yana o'sha charchatishi mumkin, kamida stress qilishi mumkin, endi ja ko'prog'i undan ham og'ir qanaqadir kasal nimalardir qilishi mumkin. Shuning uchun erishimli maqsadlar qo'yilishi kerak odamga. Bu judayam muhim, chunki judayam ko'p aynan stress bilan yoki nizolar bilan kelgan muammolarda shu ko'rsatkich ko'p bo'ladi. Chunki, masalan, a evlab ketadi deb uzatib yuboramiz qizimizni, bu ham xuddi shu narsa. A u balki, deylik, kommunikatsiya tomonidan, oila modeli, psixik tomoni, har qanaqa tomondan, his tuyg'u unga emas bu narsa yoki qiyin yoki yana nimadir, yoki bolamizga ish ochib beramiz, erisha olishi kerak, u judayam og'ir o'ziga yarasha. Uning uchun shaxs strukturasi kerak, kuch kerak, ilm kerak, xohish kerak, o'sha kerak bo'lsa orzu ham kerak, bir bo'lak maqsad ham kerak. O'lchamli nima ma'noda? Bu haligi yaxshi yomon yoki kam ko'p yoki manga to'g'ri keladi kelmaydi degan ma'noda emas. O'lchamlilik degani nimaga erishmoqchiman? Masalan, deylik, bolam, deylik, baxtli bo'lishini xohlayapman, u nima degani? Uning uchun biza o'lchamlilik degani kriteriy, mezonlarni sanab o'tishni bilishimiz kerak. Masalan, sog'lom, bu bitta o'lcham, o'lchamlilik degani. Masalan, ilmli bo'lsin, diplomi bo'lsin, demak, institutga kirish kerak. Masalan, deylik, insofli bo'lsin, bu ham bitta o'lcham. Demak, bu institutda berilmaydi, bu uyda beriladigan narsa, o'zimiz ham ishlashimiz kerak. Там sog'lom bo'lishi kerak, sog'lig'iga qarashni bilishimiz kerak, там yaxshi yomonni ajratishni bilsin. Mana shu o'lchamlilik, bu juda muhim. Yoki o'sha maqsad deganda kimdir ishini ochadi, там qani ko'ringchi, kimdir aytadi natija oling, kimdir aytadi kimgadir isbotlab bering, bu ham o'lchamlilik. Lekin bu ham o'lchamlilik ham o'sha qadriyat darajasida, me'yor darajasida, ilm darajasida, iymon insof darajasida bo'lmasa, bu judayam, uni ham ko'p ko'rganmiz, teskariga olib ketganini ham ko'rganmiz. Kimdir keyin aytardi: "A man bu hech yomon ish qilmadimku, maqsadni ishlatiladigan mezonini ishlatdimku", deganda keyin aytardim: o'lchamlilikni ichida ham o'zini o'lchami bor, ya'ni u ham bir insof bilan, qanaqadir qadriyat bilan chegarani o'rtasida bo'lishi kerak.